salom daxshat armiyasi valkand mir bogdan guzkovni bo'g'ib qo'yib mag'lub qildi bu sportda darajalar borligi yaqqol misol juda ham g'amgin xabar shaxsan man bundan juda ham xafa bo'ldim silgan va sergey piak jangida silgan zo'r zarbalar berib buni mag'lub qildi ya'ni o'zini stilida korpusga zarbalar keyin yana seriya bagdan guskovni jangini telegram kanalimizda ko'rsanglar bo'ladi hammanglarni u yerda kutaman pastda silка bor do'stlar bitta daxshat layk bosing bundanda qiziqarli xabarlar haqida gaplashamiz video adinxbet kompaniyasi hamkorligida tayyorlandi siz bu yerda topoviy janglar matchlarda g'olibi aniqlashingiz mumkin pastda pisaniyada silka bor o'sha orqali o'ting yoki xohlagan joyingizda yangi registratsiya qilib promokod joyiga dahshat mma deb bizning promokodni yozsangiz eksklyuziv tariqasida birinchi pul to'ldirganingizdan keyin sizga bonus tariqasida bikki million olti yuz ming so'm beriladi daniel karme intervyu berdi va jon jon yosh jangchilar bilan jang qilmoqchi emas ekanligi haqida gapirib berdi jon jon bu hamma bollarni mag'lub qilishi mumkin ammo bunga nega kerak u uetiki pavlovich vays bilan jangga qiziq emas ekan chunki endi u haqiqiy biznesmen bo'ldi bu jang biznes omqarasak jons kim bilan jang qilish ahamiyatga ega emas u sil gam bilan yetti yuz mingta yu sotdi va sergey pavlovich bilan ham shunday sotgan bo'lardi yoki tomas penl bilan shunga jon jons yosh jangchilar bilan jang qilmoqchi emas deb aytib o'tdi danie are jon jons ham intervyu berdi va asosiy savolga javob berdi hamma uch yil kutib frensis ketgan payt qaytganimni aytishdi ammo bu narsa haqiqat emas man qaytganimda frensis rosterda edi va man uni oxirgi jangi bo'lishim mumkin edi ammo u ketmoqchi bo'ldi stil gam bo'lsa uni o'rnini egalladi man qaytdim va frense niganu bilan jangga tayyor edim ammo yolg'on gapirmayman stil gan bilan jangga juda ham xursand edim chunki frensis oxir oqibat qo'rqinchli joker deb aytib o'tdi jon jons bilmadim do'stlar kechagi videoda ham aygandim jon jons juda ham o'zgardi ya'ni oldin u boshqacha edi va hozir bo'lsa hamma narsa ochiqshas va nigano bilan jang qo'rqinchli ekanini ham tan oldi ammo nigano hozir taysinfuiga qarshi tayyorlanmoqda rasman bu jang yigirma sakkizinchi oktyabrda bo'lib o'tadi va bu jang juda ham dahshatli bo'ladi bu haqida ham do'stlar o'zingizni fikringizni bildiring endikda habib va George sen Pierre jangi bo'lishi mumkin ammo bu narsa grappling bo'yicha matchda bo'ladi bu haqda juda ham ko'p gap so'zlar yuribdi ammo bu narsa rostdan ham bo'lishi mumkin bu haqda MMA Insider insayder adea gapirib berdi uning gaplari agar bu narsa bo'lsa faqatgina arab davlatlarida bo'ladi va habib bu jang uchun 5 million dollar so'ragan ekan bu paytda bo'lsa George sent Pierre kamroq pul so'ragan habib uni haypi yo'q bo'lganda mani fikrimcha bunday pulga arzimaydi agar biz oddiy grappling haqida gapirsak men aytmoqchimanki grappling bu show. bu boks yoki mma emas ya'ni bu yerda san kafolatlangan shouni olmaysan katta omma uchun grepling bu ikkita erkak yerda yotib bir birini sindirmoqchi bo'lgani ular greplingni chiroyini tushunmaydilar ya'ni bu shaxmatga o'xshaydi shunga man bilmayman balki man xato qilayotgandirman ammo mani fikrimcha bu grepling uchun katta pul nima bo'lsa ham manga aytdilarki amerikada bunday pulni hech kim to'lamoqchi emas va bu to'g'ri chunki ular emiratlarga ishonmoqdalar va bilasizmi nima man eshitishim bo'yicha habibga besh million va jeorjga bu jang uchun ikki million berishga tayyor odamlar bilan og'zaki kelishuv bor matchni qilmoqchilar ammo jorj bu jang uchun ko'proq vaqt so'ramoqda u bu ishni qilmoqchi va haqiqiy jangni bunga tayyorlanmoqchi va uni ham tushunsa bo'ladi habib bu juda ham jiddiy kurashchi va bu meros uchun kurash bo'ladi deb aytib o'tdi real helvani rostla katta ehtimol bilan bu narsa bo'lsa kerak chunki habib anchadan beri o'yinda yo'q bo'ldi bundan tashqari uni juda ham ko'p bizneslari ochdi va haqiqatdan ham bu jang bo'lsa u ko'p bizneslarni reklama qilishi mumkin bundan tashqari bu mma emas bu boks emas bu yerda deyarli zarar olishmaydi faqatgina bir biri bilan uchta to'rtta raund kurashishadi bilmadim bu keyinchalik bo'ladimi yo'qmi ammo shaxsan man bu bo'lishini xohlagan bo'lardim lekin rostdan ham biznes tomonidan besh million dollar oddiy kurash uchun juda ham ko'p pullar lekin habib dunyo yulduzi ekanligini hisobga olsak bu narsa bo'lishi mumkin bu haqda do'stlar o'zingizni fikringizni bildiring habib nurmagomedov nrmgamedovi jorje enper bilan grepling matchini ko'rmoqchisizmi yoki yo'qmi aynan shu xabarga xabargahammanglarni pastda o'qiman do'slr aynan shu videoda etkazmoqchi bo'lgan xabarlarsula yoqan bo'lsa lak bosingar yangi bo'lsanglar kanalimizga obuna bo'linglar prosmotr uchun hammaga rahmat dahshat armiyasi chap tomoninglarda kanalimizda chiqqan oxirgi video o'ng tomoninglarda bo'lsa dahshat ovozi kanalida chiqqan oxirgi video albatta bularni ikkalasiga kirib baho bering va like bosing